birinchi ishtirokchimiz mahtuma avazova tamaraxonim obrazda bo'ladilar marhamat ishtirokchimiz mahtuma avazovaga guldiros qarsaginglar ustoz san'atkorimiz marhum ustoz san'atkorimiz xonim obrazida bo'ldilar Asar labbay qalay endi taqlid namoyishi sahnadan turib tomosha qilish birinchi bo'lib hakamlardan masnega tmuraka kuyapti nega temur aka kulyaptilar xo'sh xo'sh yaxshi demak hakamlarimizning fikri bilan qiziqamiz ustoz san'atkorimiz ham xonanda ham raqqosa umuman serqirra ijodkor marhum san'atkorimiz tamaraxonim obraziga hakamlarimiz nima deydi temur aka marhamat sizdan boshlaymiz tamaraxonim выдающаяся танцовщица значит мы должны увидеть совершенный танец чистую хореографию она выдающаяся исполнительница певица Значит, мы должны услышать потрясающий голос, который в гармонии с танцем превращается в номер. Вот, к сожалению, совершенной хореографии, совершенной пластики на тему Тамара Ханум, э, вокальных ее э, интересных э, моментов мы увидеть не смогли. Спасибо. Спасибо, Таган ustoz san'atkorlarni gapi borda haligi aytishganki bir biriga oyoq kiyimimni kiyganing bilan yurish turishimni qilolmaysan deb bir biriga tortishgan paytlari bo'lgan bu yerda mana kiyimni o'xshatishga harakat qilgan qizimiz raqsni ham ko'rsatyaptilar mani nazarimda u raqsni hozir bir oddiy bir san'atkor raqqosa san'atkorlar ham mana shunday ko'rsata oladi bizaga ichki dunyosi kerak yetishmadi kam bo'ldi deb o'ylayman chunki haqiqatdan bularni e, buyuk san'atkorlarni ko'rsatishni o'zi bo'lmaydi shu bilmadim nimadir yetmadida oddiylik oddiy bo'lib qoldi yo ya siznig yoshligingiz bo'ldi yoki bo'lmasam grimda bo'ldi yoki ichki tuyg'uingiz bo'ldi bizaga yetib kelgani yo'q lekin keyingi chiqishlaringizda sizga omad tilaymiz tashakkur bildirilgan fikrlar uchun ustoz marhamat sizni fikringiz qiziq ha, endi haqiqatdan tamaraxonim o'sha ha, murakkab bir davrda ijod qilgan buyuk san'atkorlardan bittasi murakkab davrlar mana shunday davrda haqiqatdan ham yuqorida aytilgandek yurtimizni dunyoga mashhur qilgan san'atkorlardan bittasi endi bevosita mana taqlidga keladigan bo'lsak mana domla to'g'ri aytdilarda mana bundan oldingi ijodiy ishlaringiz yodimizda juda yaxshi ijodiy ishlar bo'luvdi mana bu yerda hozir quruq deyaptilarda quruq shunday asos bor chunki uh, birinchidan haqiqatda uh, juda chiroyli kiyim kiygansiz libosingiz chiroyli uh, raqs juda juda um, cheklangan bir qanaqadir bir variantda grimga ham alohida uh, e'tibor berish kerakmidi bunday uh, bir qaraganda yoshlik davrini eslatganday uh, bo'ldi masalan o'xshash bor qanaqadir nisbatan o'xshashlik bor lekin ijodkor sifatida bu yerda imkoniyat juda kam bo'ldi shekilli rahmat sog' bo'ling kattakon rahmat hakamlarimizga mahtumaxon o'z joyingizni egallab olishingiz mumkin assalomu alaykum hammaga bugun men ustoz san'atkor tamaraxonim obrazini olib chiqdim birinchi bo'lganim sabablimi bilmadim sahnada qiynaldim hakamlarimiz fikrlarini inobatga olgan holda keyingi obrazlarimda yanada kuchli ya'ni estrada nomerlarini olib chiqaman hammaga omad